Продумать — o'ylab ko'rmoq. Обдумать — o'ylab chiqmoq. Передумать — fikrini o'zgartirmoq. Надумать — o'ylab topmoq. Вдуматься — chuqur o'ylab ko'rmoq. Quyidagi fe'llarga misollar. Он продумал свой ответ. U o'z javobini o'ylab ko'rdi. Нужно обдумать этот план. Bu rejani o'ylab chiqish kerak. Я передумал идти в кино. Men kinoga borish fikrimni o'zgartirdim. Он надумал себе проблемы. U o'ziga muammo o'ylab topdi. Вдумайтесь в мои слова. Gaplarimni chuqur o'ylab ko'ring.